Yo'q. Hey, hammaga bolalar, bugun bizda qaychi gol urishni Qaychi o'rganamiz. gol Yurimiz gol. Va bu golni video davomida ko'rasizlar. Va ketdi. Birinchi o'rinda bu yangi akkaunt bo'lgani uchun Ravani Y o'ynaymiz yo H A T O Tovar kiramiz. Bu yerda olmos beryapti, olib oldim. Tushunarli, tushunarli, tushunarli. Ye, futbolni boshlaymiz. Hozir ko'rib borasizlar. Qaychi gol urishni o'rgataman. Bu yerni o'tkazib qo'yishingiz ham mumkin. Bo'lmasam ketdi. Mana. Ozgina internet muammosi bo'lyapti. Qani bo'lmasam ketdi. Yaxshi akkaunt ekan. Meniki ham bugun chay qolishmaydi, lekin normal akkaunt. O'zi meni akkauntim emas, ukamning akkaunti. Ukamning akkauntdan YouTube faoliyatimni olib boraman. Shuning uchun ko'rib tomosha qilib boramiz. Bo'lmasa menga ketdik. Hammasi video davomida bilib olasizlar degan umiddaman do'stlar. Xo'sh, menda Ziko tushirilganman. Ziko bor. Ziko, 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 Ziko. Normal akkaunt demasa ham bo'ladi. Ketdi, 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 ketdi. Masalan, menda skill mouse qilini, bo'lmasa ko'tara oladigan o'yinchilaring bo'lsa, mana bu tarafda chap tursa, o'yinchilarni ko'tara oladi. Ko'tara oladigan o'yinchilaringiz esa birinchi o'rinda kelasiz, kelasiz, 16 yaqinroqqa kelib, ko'tara olib va qaychi ko'rayotganingizdek qaychi gol uramiz. Videoni oxirigacha ko'rib boring. Bosh bilan gol. Nesta, Nesta, хорошо. Хорошо, просто. Qiyin joyi yo'q, axir bolalar. Bu FC Mobile. Qani bo'lmasam ketdi. Qaychi gol urishni boshladik. Harry Kane to'pni olishimiz kerak. Joao Felixdan golganman, fint qila oladi. Birinchi o'rinda qaychi gol urishni o'tamiz, o'tamiz, aldiraymiz, aldiraymiz. Ana shunday. Pastga bosamiz va qaychi. Ko'tara olamiz, pastga bosamiz va qaychi. Tushungan bo'lsalaringiz kerak. Videoni shu yerda tugatib qo'yishim mumkin. Lekin men o'yinni oxirigacha o'ynayman. Sizlarga sog' bo'lishlayman. Ziko, Ziko, Ziko. Mana qaychi desa ham bo'ladi, Zikoda gol. Ko'rganingizdek, edit qilish ham mumkin, edit qo'yib yuborish ham mumkin. Va aytgancha, omma bo'lib past bosishni esdan chiqarmang. Bu bizning eng yaxshi sifatli o'yinlarni ko'rsatadi. Yana bir dona gol uramiz va videoni tugatamiz. Ukam bosib yubordi, mana gol. Va tamom, shu yerda video tugaydi.